yashirinish uchun joy qidirishmoqda. Oyoqda zo'rg'a turgan bo'lsangiz ham qochishingiz kerak. Yon atroflarga bombalar yog'larkan Abdulazizning oilasi ko'ch-qo'ronni yig'ib 4-chi bor yo'lga hozirlik ko'rmoqda. Bolalarni ichkariga olinglar, dedi Ibrohim otalik hissi bilan, ammo ularning ichkarida ham xavfsiz emasliklarini biladi. Ibrohimning aytishicha havo hujumlari sabab Idlibdagi qishloqlarni tashlab chiqishgan, ammo qayerga borishmasin, urush ham ular bilan izma-iz yuradi. Shu bois ular yana yo'lga chiqishmoqda. O'zlariga o'xshagan ko'plab qochqinlarga qo'shilib, Turkiya bilan chegaradagi allaqachon to'lib toshib ketgan jamloqlarga yo'l solishadi. Suriya tuzumi va uning rossiyalik ittifoqchilari o'z bombalarini yog'dirayotgan paytda bu tabiiy bir hol. Prezident Asad Idlibda terrorchilarga qarshi jang qilayotganini aytadi. Buni 7 yoshli Heba va uning ukalariga tushuntirib ko'ringchi. Ular hali hanuz so'nggi havo hujumi ta'sirida. Ularning go'dak ko'zlari nimalarga guvoh bo'lganini bir tasavvur qilinglar. Birlashgan Millatlarning nufuzli mulozimlari o't ochishni to'xtatishga chaqirishmoqda. Jahon hamjamiyatini sukut saqlamaslikka undashayotir. Menimcha, buni to'xtatmaslik uyat. Bu dunyodagi ahvolning qanchalik ayanchli ekaniga dalolat. Chunki 21. asrning boshida xalqaro hamjamiyat qochayotgan ayollar va bolalarni hujumga tutmaslik yuzasidan bir to'xtamga kela olmayapti. Havo hujumlari davom etarkan, Turkiya Idlibga yanada ko'proq qo'shin tashlamoqda. Turkiya u yerda Asad tuzumiga qarshi bo'lgan ayrim isyonchi guruhlarni dastaklab keladi. Prezident Erdo'g'an endi hatto o'z amaliyotlarini yo'lga qo'yish bilan tahdid qilmoqda. Turkiya Idlib konusunda. Turkiya Idlibda o'z amaliyotini uyushtirish uchun barcha hozirliklarini ko'rib bo'ldi. Xuddi avvalgisidek biz bir tunda kirib kelishimiz mumkin. Idlib amaliyoti faqat vaqt masalasi. Bir an masalasidir. Ammo ko'pchilik vaqt boy berilayotgandan tashvishda. Ular Suriya tuzumining marhamatiga umid qilib, imkon bo'lgan joyda o'z chodirlarini tikishyapti. Bu yer esa prezident Asad allaqachon vayronaga aylantirgan ishonchlar qo'lidagi hudud. Bu o'tgan 2 oy ichida 1 millionga yaqin odamning darbadarlikka yuz tutishiga sabab bo'lgan. Yordam tashkilotlari xodimining aytishicha, bu Suriyaning qiyomatidir.